Qo'y, kala qatorliq hayvonlarning urug'danini yeyishning hukmi. Savol. Assalomu alaykum ustoz. Qo'chqor va buqining tashqi bo'rikini yeyishning hukmi nima? Yana bir savol. Boshqa yurtlarda qo'y, kala qatorliq hayvonlarning urug'danini yemaydiganligini bildim. Uningdan boshqa ma'lum bir masjidda imom bu vaqt so'z qilib, buni yeyishga bo'lmaydiganligini debdi. Bu vaqtda dinimiz nima deydi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Durud va salomlar payg'ambarimizga, u zotning oila tavobatlariga, ashablariga va u zotga toki qiyomatgacha ergashganlarga bo'lsin. Hanafiy mazhab olimlari bo'g'izlangan hayvonning urug'danini, ya'ni tashqini yeyish makruh bo'lgan 6 narsadan birisi deb qaraydi. Bu 6 narsa o't, do'saq, baz, matka, zakar va tashaq. Bir qism olimlari buni tanzihiy makruh deb qaragan bo'lsa-mu, mazhabdagi kuchli qarashda bular tahrimiy makruh deb qaralgan. Avza'i Vasil ibn Abi Jamiladan rivoyat qiladi-ki, Mujohid mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'ydan 7 narsani yomon ko'rgan: o't, do'saq, baz, matka, zakar, tashaq va qon. Rasulullohning qo'y go'shidan eng amroq yeri oldi tarafi edi. Bu rivoyat makruhlikni aniq ifodalaydi. Lekin bu yerda ikki nuqtada zaiflik bor. Biri Vasil degan raviyni ba'zilar zaif deb qaragan, yana biri Mujohid buni mursal rivoyat qilgan. Shundaqdimi, Hanafiy mazhab olimlari bu hadisga qarata mundaq deb qaraydi. Vasil degan raviyga qarata hadis sunaslarning hukmi o'xshash emas. Ba'zilar ishonchlik deb qaragan, ba'zilar ishonchsiz deb qaragan. Undaq bo'lgan ekan, buning zini yo'q. Shunga bu hadis sahih yoki hasan darajalik mursal hadis bo'ladi. Mursal hadis bizning nazarimizda hujjatdir. Zaif deb qaragan ahvoldami bu hadisni Tabarani Ibn Umar radhiyallohu anhumadan, Bayhaqi Mujohiddan, shundaqla Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan musnad rivoyat qilgan bir qancha rivoyatlar bilan kuchaydi. Amaliyotda Mujohid o'rta darajalik tabiinlar ichida mursalni qabul qilish jihatdan eng yaxshisi bo'lib, buning mursal rivoyat qilgan hadisini qabul qilishda olimlar o'rtasida ko'z qarash o'xshash emas. Ba'zilar qabul qiladi. Uning ustiga Bayhaqi va boshqalar ba'zi raviylarni zaif deb qarab, bu hadisga zaif deb hukm qilib o'tishidagi sabab Bayhaqining rivoyatining sanadi Muhammad ibn Hasan Shaybanining rivoyatining sanadidan farqli bo'lib, uningda Avza'idan keyingi ba'zi raviylar ishonchsiz. Amma Imom Muhammad rivoyatida Imom Muhammad buni Avza'idan, Avza'i Vasildan, Vasil Mujohiddan rivoyat qiladi. Bu sanatda faqatla Vasilda ko'z qarash o'xshash emas, boshqa zaif raviy yo'q. Shunga Hanafiy mazhab olimlari mursalni qabul qilgachqa bu hadisni sahih yoki hasan darajalik mursal deb qarab qabul qilaveradi. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayh qon haromdir, boshqa oltin yomon ko'raman degan. Chunki sizlarga o'zi o'lib qolgan hayvon qon va cho'chqa go'shi harom qilindi degan oyatda qon aniq harom qilinganlik uchun qon keskin harom. Haram degan keskin dalil bilan isbotlangani, boshqa 6 narsa keskin dalil bilan emas. Ijtihodiy dalil bilan yoki ta'vil qilish ehtimoli bo'lgan Qur'on oyatining zohir ma'nosi bilan yomon ko'rilgan. Chunki bu narsalar inson ko'ngli tortmaydigan narsalar bo'lib, bu makruh bo'lishining sababidir. Alloh taolo ularga nopok narsalarni harom qiladi degan. Araf surasi 157-oyat. Shafiiy mazhabida bu narsalar makruh deb qaraladi. Imom Xattabiy qon ijmo bilan haromdir. Uning bilan birga tilga ilingan 6 narsa makruh narsalardir. Harom emasdir. Ba'zida qatori tizib keltirilgan narsalarning ba'zisi ayrim dalil bo'lganlikdan boshqa hamrohlardan boshqacha hukm olsa bo'ladi degan. Lekin ba'zi hadis olimlari bu rivoyatdagi qondan oqqan qon emas, molning badanida oqmay qolgan qon maqsad. Buni iste'mol qilish makruh, ammo oqqan qon harom deb qaragan. Yana ba'zilar buningda jigar bilan tal maqsad qilindi. Chunki har ikkisi aslida qondan iborat deb tushungan. Yana bir rivoyatda Rasululloh 2 bo'rakni yomon ko'radi deb kelgan. Buningda ich bo'rakni demakchi. Buni Ibn Sunni At-Tibbun Nabaviy degan kitobida zaifrak sanad bilan Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan rivoyat qilgan. Buning sababi suydagi yaqin bo'lganlikdan deyilgan. Hanbali mazhabda faqatla baz bilan yurak dalchini makruh deb qaraydi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallam baz yeyishni yomon ko'rgan degan rivoyat bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yurak dalchinini yeyishni yomon ko'rgan degan rivoyatni akilish bilan birga bu ikki narsa yeguchiga ziyonliq deb sabab ko'rsatgan. Maliki mazhabda may, jigar, uchay, yurak, o'pka, tal, bo'rak, kanay, tashaq, kalla paqalchoq va shunga o'xshagan narsalar go'sht hukmida o'xshash mubahdir. Yuqorilarda ma'lum bo'ldiki, Hanafiy va Shafiiy mazhabda hayvonning tashqini makruh deb cheklaydi. Qolgan ikki mazhab mubah deb qaraydi.
Hanafiy mazhab qarshidagi makruh haromga yaqin. Shafiiy mazhabdagi makruh tahrimiy deb eskartmagan ahvolda tanzihiy makruhdir. Ma'lumki, diyorimizda bazni ziyonliq deb qaraydi. Buni doktorlardan so'rab beqish lozim. Misrda Shafiiy, Maliki va Hanbali mazhab ta'siri cho'ng bo'lg'achqa, bular bazni ilg'amay yeyaverdi. Yuqoriqilarga asosan u narsalarni aniq harom degan olimlar yo'q. Qaysi darajadagi makruh deyish yoki mubah deyishda dalil ehtimolliq. Shunga ko'ngli ko'tarsa, shundaqla ziyonliq bo'lmay foydali tarafi bo'lsa, yesi bo'ladi. Tanzihiy makruh degan qarashmo shuni ko'rsatadi. Allah eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda Doktor Abdul Aziz rahmatullah. Fatvolar majmuasi 1-tom, 171 nomerlik fatvo.